Zamboy, bugunga katta video bo'ladi. O'ta. Bunaqasi bo'lmagan. Bu qo'ramda ham omadingizda mana. Sekin hozir u tomonga o'tib olamizda endi, xudo xohlasa hozir o'tib. Qo'ramda qo'y to'la. Nechi bosh qo'y bor, Boburjon, hammasi bo'lib? Beyda bir 550 tacha qo'y bor, hozir yo'lda ham bor-da, hozir Hop. 1 soat mobaynida. Spadarka. 32 taga pul sanashaveradi. Nima dedi? Ey, bittasi bonus. Aniqmi, bittasi Bonus. Bonusmi? Bittasi bonus. Ey, Qo'zini o'zi emas, inasi bilan bonus. Ina bola bonus. Ina bola bonus. Mana shu 32 ta nimani olsa, 31 taga sanashadi, bitta ina bola tekinga o'taveradi. Ina bola ikkita qo'y bekorga bo'ladi shunda. Ha. Mana qo'ylar. Xudo xohlasa, akalar, mana. Qo'ylar ko'rsataver. Shab gap yo'q. Ko'rsatingda kelib tanlab olyapsizlar, narxi o'zgargani yo'q, to'g'rimi? Hammasi haligi. Qayerdan keldingiz? Namangan shaharda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon o'sha Boburjonni qo'rasiga borib ko'proq qo'ylardan chiqaring degan akalarimiz, xudo xohlasa, kommentariylarda ham o'qib qoldik. Juda ko'p yozishdi akalar. Xudo xohlasa, bugun 550 bosh qo'y chiqadi akalar. Xudo xohlasa, hamma qo'ralar to'la. Xudo xohlasa, qo'zilar deysiz, mana shu ponni hamma qo'ralar to'la. Xudo xohlasa, sizlar laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib tursalar, xudo xohlasa, qo'ylarni zo'rlari bunaqa bara qo'zilar, katta yirik qisir so'liqlar chiqadi. Akalar, xudo xohlasa, hafta kuniga bugun yakshanba 2025-yil, akalar, uzr, seshanba 2025-yil 27-may. Xudo xohlasa, akalar, videoni oxirigacha ko'ring. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xohlasa, bu video sal kechroq tushadi. 24 soat bemalol telefon qilasiz. O'sha mashhur Boburjonni o'zlari bo'lmasa. Assalomu alaykum. Alaykum, Azamboy. Boburjon, nima yo'qib ketdingiz? Bormiz, Azamboy. Endi klientlarga faqat qo'ylarni to'vib videoga chiqarganni ulgurmadik. Ulgurmayapmiz. Xudo xohlasa keladi bir soat avvalida. Hammasi yangi kelgan. Eng qiziq qo'zilar ham chiqadi. Eng Ha, qizig'i. Qo'zilar ham chiqadi, narxi arzon variantda. O'ta. Bemalol gapiraverasiz. Qo'ylar ham narx hammasi arzon. Hammasi arzon. Qurbonlar aytgan, xudo xohlasa, qo'ylar o'zi qimmatlashishi kerak, to'g'rimi? Qimmatlashishi kerak. Yo'q, Boburjonda Arzonlaydi. bo'ladi. Xudo xohlasa. Muomalaga videoni boshidan qo'llab-quvvatlab, bittadan laykni bosib, tirs tirs deydi-yu Azam. Tirs tirs. Kommentariyaga otangga rahmat, Boburjon, gaziga bos, havas qildim. Qo'y olmasak ham havas qildim. Gaziga bos, o'g'illarim ham senga o'xshasin deganlar qo'llab-quvvatlab turishadi. Videoni Yo'masam biz qo'zilardan boshlaymiz. Birinchi qo'zilardan boshlaymiz. Qo'zilardan boshlaymiz, keyin sovliqlarga o'tamiz, Azam. Mana akalar, o'sha ayiq polvon qo'zilardan olamanu. Puli yengilidan bo'lsin va arzon bo'lsin degan akalarimizga o'ta noyob jela ekanmiz. Boburjon, aytdim haydangchi. Boburjon, mayda qo'zi nechta? 30 ta. 30 bosh akalar, qo'zilar akalar. Mashalloh. Uni qarang. Qo'y chiqarmi sog'liq, Boburjon? 30 ta urg'ochi. Hammasi urg'och. Urg'och, ha, qo'y. Mashalloh. Qo'zilarni qarang, akalar. Mana. Boshdan bu tomonga haydangchi, bu tomonga. Zo'rdan olamiz deydigan akalarimizga. Bir bitta bitta ko'rsatingda haligi maydasi yo'q. Maydasi yo'q. Hammasi standart. Mashalloh. 30 ta qo'y Ho'j jonivorlar. degani bo'lsa narxi Mana oson. akalar, uni qarang. Necha oylik, Boburjon, mana shu qo'zilar? Mashalloh. Azamboy, 4 oylik qo'zilar. 4 oylik sovlig'i hammasi. Ha, hammasi sovliq. Qo'y qilib olaman. Deganlar. Birinchi bolasini o'zimiz olamiz degan akalar. Bitta endi bir qo'ra. Kuziga borib qochsa kerak emas shular. Kuziga borib bemalol qochadi. Mana akalar, kuziga borib bemalol qochadi. To'ygan variant. To'niga baho bering. To'niga yiltir hisori elotni dedi akalar, mana uni qarang. O'sha gap laykni bosib turing, qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xohlasa, narxi o'ta o'zgacha bo'ladi. Xudo xohlasa, haqiqatdan o'ta noyob deydi-yu. Boburjon, buni 5 ta, 4 ta bitta ham sotilaveradimi axir? Azamboy, bizda endi mana yana bir aytib o'taman. Bizni qo'ramizni sharti bor. Xuddi mana mo'g'ullar qarangda kelib tanlashyapti, to'g'rimi? Bitta bitta. Tanlab Xuddi olishadi. mana bunday tanlab kelib tanlab olishadi. Qo'ylarni ichidan bitta Yoqtirganlarni. 100 ta olsa ham narxi o'zgarmaydi. Hop. Kimga nechta kerak bo'lsa bemalol kelishadi, ko'rib tanlab olishadi. Qo'rani sharti shu. Sharti Onlayn shu. savdo qila olmaymiz. Nimaga telefonda katta ko'rinishi mumkin? Boshqacha ko'r. Mana yerda qo'rada azamni yeb ichishi sog'lig'iga javob beraman. O'zimni qo'ramni lokatsiyalarni tashlab beriladi. Kelib ko'rib olishadi. Bo'ldi. Bitta olganga ham, 100 ta olganga ham Baribir dastavkasi ko'zim bilan- qayerdan kelishgan bo'lsa ham dastavkasini xuddi ana shu yerga qilib beraman. Ko'z bilan ko'rib olgan yaxshi Ko'zim bilan baribir. ko'rib olgan yaxshida azam. Endi Mana aldanib akalar. qolmanglar deyapman. Aldanib haqiqatdan akalar, xudo xohlasa, buni qarang. Boburjon, bo'ldi narxi. Buni 31 tani optimiga bo'ladi degani. 30 ta. Bo'ldi narxi. Hop, bir qo'ra yeb ichishi sog'lig'i aybi nuqsoni yo'q. Hop. Narxiga keladigan bo'lsak, hop, kelib tanlab olishadi. Qayerdan kelishgan bo'lsa dastavkasini qilib beramiz. Nima qilay? Sindiraymi? Chaq tashlang, keyin marcha gapiring, ey. Obunachilarimizni kuttirdingiz. Rosa bo'ladigan. 1 600 000 so'mdan olishaveradi Azamboy. Joningiz sog' bo'lsin. 1 million 600 da. 1 million 600 mingdan kelib tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Bemalol. Donaga ham, оптом ga ham narxi o'zgarmaydi. Lekin onlayn savdo qilib bera olmaymiz. Iloji yo'q. Qo'ylar Akalar. to'yli qo'zlar Azamboy. E'tiboshi zo'r. E'tiboshi zo'r. O bitta arashanidan ham bor. Akalar, Ko'rdingiz-a? 1 million 600 ming so'mdan narxlar o'ta o'zgacha, lekin akalar yoqqanini olishaveradi. Mashalloh. Shoshiling. Tirs tirs dedi. Kelib ko'rib yoqqanini olishadi. Yoqqanini olishadi. Xuddi mana bunday hozir mana tanlab Tanlashyapti. olishyapti, to'g'rimi? Xo'p. Xuddi mana shunday kelib tanlab olishadi. Atak onlayn savdo yo'q. Yo'q. Mana akalar, tanigan bo'lsa like-ni bosib qo'ying dedi akalar. Xuddi mana bunday tanlab kelib ko'rib tanlab olsa, ko'z bilan ko'rib olgan boshqa. Ko'z bilan ko'rib olgan boshqa. Videoda katta ko'rinadi. Videoda yana boshqatda takrorlaymiz, qo'y katta ko'rinadi. Kelib ko'rib olishsin. Kelib 1 ko'rib million olishsin. 600 ming so'mdan bo'ladi. Donaga ham, оптом ga ham beramiz. Ammo Mana akalar, qo'zlar qarang. Azamboy, Narx sindirdingiz Boburjon. bundaqasi keyin Azamboy ha deb qo'zi olib kelmayman. Ha deb kelaolmaydi. Keyin yana qo'zi bormi yo'qmi? Yo'q, qo'zi kelmaydi. Mana shu 30 ta qo'zim bor. To'g'ri Kelsa gap yo'q. tashlaymiz yana. Shoshiling akalar, xudo xohlasa o'sha gap 24 soat. Yo bo'lmasa ay so'llarni boshlardikmi? Xuddi mana shu qo'radan boshlaylikchi. Tamam, bu. Ha. Azamboy, O! endi mana bir boshda endi boladan ajragan qisir sovliqlar tashlaymiz. Suyaklik элитный variantidan dermidingiz? Nima deysiz? O'ta noyoblaridan. Azam aliga parda o'tovchi. Mana akalar, buni yeb ichishiga baho bering dedi. Yeb ichishi aybi nuqsoni. Buni tomon tozalab qo'yibdi, bu tomondan u tomonga o'tyapti. Azam, qo'ylar charchaq. Hop. Qo'ylar charchaq. Qachon yetib keldi? Hozir yetib keldi. Sirasi ustida o'lyapsiz. Hozir Mashalloh. yetib keldi, qo'ylar ozginadan charchaq. Mana Bemalol akalar, kelib, bu qo'ydi qarang, ey, pilga o'xshab ketibdi o'zi ham, katta ekan suyagi ham bitta o'ta. o'tkiz. Ha. Katta dedi bu qarang. Xudo xolasa akalar, like-ni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat, Boburjon, gaziga bos deb tursin bo'ldi. Narxlar bugun o'ta o'zgacha. Narxlar o'zgacha. Mana akalar. Xudo xolasa narxini sindirib beraman. O'ta noyob Ha, dedi, xudo baqa- xolasa akalar. Azam So'g'larga e'tibor ko'rsatdim bering akalar. mana, bir boshla mana bu yerdan. Mana akalar, bu qarang. O ana şeydan olib tur. Suyakchan variantdan Suyalib. so'ragan akalar. Tashqariga chiqara olmadik, sababi yomg'ir. Yomg'ir, loy. Yog'ingarchilik, loy. Kelib ko'rib olishadi, Ha, Boburjon kelib baribir ko'rib kelib olishadi. ko'rib Ha, olishadi. xuddi Lekin shunday. akalar, xudo xolasa Endi bo'ldi, bular ketdi. sekin ashxo'rdalar bitta ma'lumotini bersangiz endi Hozir bu cho'tki qilib. Nima bo'sh degan obunachilarimizga ha, tashqarida qo'yimiz bor. 32 dona 2 million 300 minglik qo'yim bor. Hozir videoga ulgursak olamiz, ulgurmasak narigi berigi qo'radida. Uni ham Ha, bitta mening beramiz. ham bor. Ha, qo'yib Ularni ham olamiz. bo'ldi. 2 million 300 ming so'm. Bo'ldi, gap yo'q. Shularni ham bitta cho'tki qilib ma'lumotini berasiz, tamom deydi akalar. Mana Mana inshaalloh. Juni yo'q variantida. Juni yo'q variantda. Ag'dag'lar bitta bitta o'tkazing. Shuni qarang, o'xirdagilar qarang, top-toza qilib qo'ygan. Mashalloh, lekin O'tkazamiz. hammasi suyakchan variant akalar, buni qarang. Mana bag'ri. Mana. Ha, endi olib turaylik. Buni qarang akalar, mana. Suyagi zo'r xudo Mashalloh. xohlasa. Hammasi suyakchan variantida. Tirs tirs like deb bosib turing akalar, xudo xohlasa. Narxi ham sinatda azam bu. O'ta. Ha, Mashalloh. bularni Juni yo'q variantidan bemalol kelsin, tanlab ko'rib, yoqqan partiyasidan olishaveradi azam. O'ylanmasdan. O'ylanish umuman bizda bo'lmaydi. Bo'ldi. Bitta gap bitta. U mana shu narxi bitta bo'ladimi yo bular boshqa bo'ladimi? Hammasi bir xil. Bo'ldi, narxini ayting. Narxi bag'i ham ag'i o'tganda narxini boshqa. Hamma qo'ra bir xil bo'ladimi hozir? O'taveraylikchi. Bo'ldi, gap yo'q. Sekin mana shu videoni o'chirmagan holatda sekin ashakalarimiz tanlashyapti turibdi sekin. Hozir ular ham tanlashyotgandi azam bu. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa sekin sizlar like-ni bosib turing, kommentariyaga otangga rahmat deb turing, xudo xohlasa. Otangga rahmat, Boburjon gaziga bos deb turibsiz. Azam bu endi biz yoshmizda. Hop. Havas qilib qo'yishaversin, havaslarga Bo'ldi, yetib gap yo'q. Xudo olishadi xohlasa inshaalloh. sekin shoshilib turing akalar, xudo xohlasa sekin ashtamani boshlar Videoni o'chirmagan holatda akalar sekin mana xudo xohlasa o'zlari tanlashayotgan. O'zlar mana yerda to'g'ri kelib mana shu yerda Mana akalar. holatda olishaveradi. Mana. O'zlar ko'rdingizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Mana yaqinlashtirib ham bir olib qo'ydik. Mana. Xudo xohlasa mana shu sehrli qozon akalar, mana. O'sha video qo'yib boqishlar chiqarganimiz ham ko'p chiqqan mana. Azzamboy mana, qo'ylar qarang. Bular hozir tanlashmadimi mana shularni? Boburjon. Boburjon. Mana akalar, xudo xohlasa bular nima deydi? Ega Azzamboy birinchi qo'raga hozir ular ajratishyapti hali baraka hali. Bo'lgan yo'q. Qo'ylar Alloh. ozginadan charchov, ammo suyagi. 85 shunday, azizam. 85 atrofida. 85 atrofida plyus. Mashalloh akalar. Maydasi yo'q. Hozir ko'rsatyapsiz videoga. Boburjon, mana shular bitta bo'yini o'lchab beraylikmi? Ya. 80 hozir metr. Metr bo'lsa, bo'lsak, ha, bitta metr bo'lsa, o'shalarda metr turadi, ey, bitta olib keling, bitta o'lchab. Mashalloh, lekin akalar mo'y qarang, suyakchan variant deyman, qarang. Jullarni oldirib, chiroyli qilib oldirib, bittadan yuqoridan qilinsa bo'ldi. Qo'ylar charchadida. Mashalloh akalar, mo'y qarang. Hammasi lekin suyakli variantidan akalar, xudo xolasa. Like'ni bosib, qo'llab-quvvatlab turing akalar, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab, azizam, bu qo'y olmaydiganlar ham havas qilib kommentariyaga otangga rahmat, havas Deb yozib qildim qo'yishsa. Qo'ysin bo'ldi. Xursand bo'lamiz biz. Baqa o'tkiz narigilarni. Bo'ldi, Endi Boburjon. qo'ylarni ko'rsatsangiz, Narxini yana bitta ayting tamom. ko'rsating. Mana bo'ldi, sekin Narxini o'taversinchi. Mana, u qo'rlar qisilib olibdi bular akalar, mana. Mashalloh, ho'j jonivorlar. Mana akalar. Ho'j sekin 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 oldin to'sing to'sing to'sing. Tortib, tortib. Tortib turing, ha, sekin bitta bitta o'tsin akalar, mana. Bundalar bo'lyapti. Mashalloh. Lekin akalar tezroq oling, qurbonlikdan keyin buni qo'ylar hamma semiz qo'yini sotgan bo'ladi, qimmatlab ketadi akalar. Haqiqatdan qo'shilib ketib qoladi akalar, haqiqatdan. Qurbonlikqacha olib oling mana qo'ylardan akalar, meni yomon ko'rib olingda, xudo xohlasa qurbonlikdan keyin rahmatini aytasiz. Dangal qurbonlikdan keyin dangal qimmatlab ketib qoladi akalar, ko'pchilik semiz qo'yini sotgan bo'ladi. Xudo xohlasa ko'p xaridor ko'payib ketgan, qimmatlab ketib qolishi mumkin akalar. Yana bitta Mashalloh. ko'rsating bo'ldi. Mana Ha, akalar. Lekin suyakchan akalar, shoshiling xudo xohlasa. Suyagi azizam bu aytyapman, suyagi zo'r. Bu Mana. partiyaniki xudo xohlasa Mashalloh. qo'ylar zo'rini olib keldi, bir cho'pon. Bir cho'pa. Xudo xohlasa Qo'ylar uyaltirib qo'ymaydi inshaalloh. kelib ko'rib olishadi-yu baribir. Yemoq, ichmoq, Ha, sog'ligi bemalol. hamma yo'g'ini ko'rib olishadi. Javobini beramiz. Javobini beramiz. Bo'ldi gap akalar. Xudo xohlasa kelib Shuni ko'ring, qarab, qarang. Mashalloh, yaltirab ketyapti yiltira hisori. Boburjon bo'ldi, narxi bo'ladi. Ko'rsatdik. U Ko'rsat. partiyani ham, Bu partiyam ko'rindi, tamom. Endi u tomonni ko'rsatdik. Narxi Zamboy 2 million 600 ming so'mdan beramiz. 2 million 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan beramiz. Baydan ham olamiz deysa, bularni ham 2 million 600 ming so'mdan beramiz. Atak donaga 5-6 ta oladigan bo'lsa, Azizambek narxi sal qimmatlaydi. Qimmatlaydi. Ha, endi bir Bir 20 ta, 30 ta, 40 ta olishsa, Ha, 2 million 700 ming so'mdan donaga bitta ikkita olishsa tanlab olishaveradi, atak 10 ta olishsa narxi o'zgarmay ketaveradi. O'zgarmay ketaveradi. Xuddi shunday. Bo'ldi gap akalar, lekin shoshiling, bunaqa arzon qo'zlar hadiban bo'la olmaydi lekin. Mana qarang. Mashalloh. Ko'rdingiz, sovliqlarni ham ko'rdingiz. 2 million 600 ming so'mdan narxi 10 ta olsa ketaveradi. 10 tadan Bo'ldi. oshig'i. Masalan, shu haligida 30 nechta bor dedingiz, o'shani ham bitta video qilib qo'yaylikmi? 2 million 300 ming. 2 million 300. Bir ishoni ham qiziqishqa. Bo'ldi. Bo'ldi, videoni o'chirib tursak, xudo xohlasa, yana shu qo'raga chiqamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Boy, o'sha va'da qilingan qo'y Hop, soni 32 ta. 32 ta. Mana bitta ko'rsatdim. Mana akalar. Mashalloh, ana suyali suyali. Juni olingan ishlar ko'pini, juni tulagan ishlar ko'pini akalar, mana qarang. Yiltir variantidan so'ragan akalarimizga. Qarang. Yana qarang. Yeb ichish zo'r, aybi nuqsoni yo'q. Bir o'sha ko'rsatildi. Mashalloh, akalar, mana qarang. Hammasi lekin suyakchan, suyakchan varianti. Boburjon, bu shahdori ham bor ekanmi bu yerda? Sog'liqmi qo'chqormi u? Sog'liq, sog'liq. Akalar, ey sog'liq shahdori. Noyobidan Mana. deydi-yu. Sog'liq shahdori deydi akalar mana. Noyobidan. Mashalloh, lekin hammasi suyakchan, suyakchan variant. Boburjon, qo'zisi ham bormi bu yerda? Ha, qo'zisi ham bor. Mashalloh. Bitta yorvoraymi? Yorvoring Qo'zi hisob bo'lsin akalar mana. Onasi bilan Lekin bekor. shoshiling. Boy, Ona bola qo'y bekariga. Mashalloh. Mashalloh. Kommentariyani yorvorib turibsin. Bo'ldi, gap yo'q akalar, lekin qarang. Boburjon bo'ldi narxi bo'ladigani. 2 million 300 ming so'mdan shu ikkita qo'y padarka. Tirs tirs. Ha. O'ylanmasdan. Ammo ikkovi pulga hisoblanmaydi. 2 million 300 dan 30 bittasiga sanashadi, bittagina bola padarka. Jon hisob bo'lsin akalar. Lekin shoshiling. Bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar Bugunga deydi. shular, bugun narxni yordik, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Ona qo'ylarni ham ko'rdingiz, 2 million 600 ming so'mdan 10 tadan yuqori olsa, 10 tadan pastida olsa 2 million 700 mingdan. Bemalol kelib tanlab Tanlab olishlari olishaveradi. mumkin. Meni o'zimni qo'ramda bolada ajragan qisir so'liqlar hammasinin narxi bir xil. Tirs tirs. Videoni oxiriga ko'rgan barchaga rahmat. Qo'llab-quvvatlayotganlardan Alloh rozi bo'lsin, Azamboy. Bo'ldi, O'g'illari gap ham bizdan ham o'tib yursin. Bo'ldi. Nima dedingiz? To'g'ri gap. Sizga Sog' ham sog' bo'lasizlar. bo'lsin. Hammaga Tamom. Xayr.